yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qiling. Ishga kelin bo'lib tushganimga sal kam 30 yil bo'ldi. Bu vaqt davomida bu opamni qancha ko'p dardlar topganiga men o'zim guvohman. Mana shu vaqf fondi mana opamga tikuv mashinasi beribdi. Alloh mana shu xayr ehson qilganlarni ham yodiga solganlarni ham barcha-barchasini ehsonlarni dargohi ilohida qabul aylasin. Mana tikuv mashinasi olib kelishdi, kalaskalar olib kelishdi. Men o'zim maktabda o'qituvchiman, opalarim o'qituvchi. Qizim mana 5-6 yoshdan beri shu opamga dastyorchilik qiladi. Men shu narsani shu mashina beramiz degandan keyin Allohning chevarchiligiga yana bir marotaba ishonch hosil qildim. Safarlar behatar olsun. Hamisha amrozi teşlik, omalik bola şakarlarının arzu havasını görürler. Bizge bir de verseyler, Allah sularge min de versin. Haramaz diyaregem özleri oza kabul etsin. Mana shu Toshkentdan kelib, mana shu xayriya jamg'armasi xabar olgani uchun rahmat deb nafaqat biz oilamiz, balki butun mahalla ko'yda men shu narsani eshitib, men ham o'zim xursand bo'lib o'tiribman. Rahmat sizlarga.